istalgan not ya'ni istalgan not nota uch bir mana yani, bu uch to'rt besh hop shu notgacha bo'lgan yo'lda hop aytaylik mana bu rutdan shu notgacha bo'lgan oralig'da birorta mana shu notdan ya'ni xohlagan mana shuchi notdan katta birorta son bo'lmasa good not hisoblanar ekan mana birinchi uch bu good not chunki bundan oldin hech narsa yo'q hech narsadan bu uch katta hop endi bir birga keladigan bo'lsak bir birgacha bo'lgan masofada mana bu rutdai uch bor demak bu good notmas endi mana bu uch demak bu uch bor bir bor endi maksimumi uch lekin mana bu uchdan katta emas ya'ni mana bu yerda greater zen degani demak Uh, agar mana shu notdan kattaroq birortasi bo'lsa kattasi unda emas lekin kattarog'i bo'lmasa demak bu good not hisoblanadi uh, mana bu demak uchdan to'rtga to'rt good not yeah, uh, endi bir good emas chunki uch to'rtlar bundan katta besh demak good not bundan demak to'rtdan va uchdan katta hop uh, keling buni uh, mana bu yerda bir chizib ko'rsataman o uh, maa uch bir va uch bu yog'ida demak to'rt bir besh mana bu birinchisi good note. not bizdaytaik count deganimiz bor count o. birinchi demak like, bu good notok okay. endi like, bir ho'p keldi bu good notmi yo'q endi bundan keyingisiga o'tamiz good notmi chunki birdan katta hop ya'ni bundan katta birorta demak mana shu peda ya'ni mana bu peda birorta son yo'q shuning uchun good not bizni mana bu demak kountimiz endi ikki endi bu orqaga qaytadi va endi bu yerga keldik bu good notmi ha chunki to'rtdan katta bir birorta demak son yo'q demak rudan hisoblaganda demak kountim ucho endi birga keldim goodnoyo'q mana bu to'rt bundan katta demak bu yerga eki bu demak yana to'rtga qaytadi va bu 5 beshga keldik 5 good notmi ha demak bu to'rt bo'lib qoldi orqaga demak rekursiyana orqaga qaytadi va demak qol bo'lgan joyiga qaytib ketadi nah, mana shunday ko'rinishda bo'ladi endi buni demak programmada yozib ko'ramiz hmm. tepaga bitta acount globaln acount well. yozib olamiz private a count teng nol uh, private fan def helper rut va bizga hozirgacha bo'lgan maksimumni olib yurishimiz <susur> kerak hozirgacha demak birinchiga kelganimizda maksimum qaysik o'zi bo'ladi Uh, max value int va uh, hech narsa qaytarmaymiz ho'p endi rutif like rut teng bo'lsa nolga shunchaki return like if root rut like value yoki teng bo'lsa max maks demak count plus plus rut bu left tarafiga va endi maks valyuni men aytishim kerak hop endi maksimum of demak max value yoki hozirgi rut valu ikkosidan biri qaysi biri katta bo'lsa şunasını alamız. Demek end DFS aloper root right demek maximum of right max value while well, root value. Endi demek DFS aloper root va well, max value demek mana şu root'ni yuborsak bo'ladi ho p bundan oldin bir tekshiruv qilib qo'yamiz demak rut teng bo'lsa nalga return count endi like root nal bo'lsa shu yerda o'zi qaytib ketadi nal bo'lmasa demak bu halpmga kiradi va oxirida return count va juda ham oson yechimib bu yerga qo'yamiz

runtime ayan, e memory ayan, ya yaman emez. Şimdi buna yan ayan optimallaştırsak bolada. Metelik, bana bu helper class açmasa, bana şu good note classımızın özü de ham sayı bolada. Ha, onun için, demek biz maksimumda şu yurda özü ayıramız. Demek bu dfs helper nokta şeyimiz. Demek bizde count'a uzasılı kireyemez. Yani mana de bu yerda ko'radigan bo'lsak aytaik buni int qaytaramizop nal bo'lib qolsa demak like, nol hop endi biz bitta result degan narsa ochib olamizva result agar rutnot hozirgidan katta bo'lsa ya'ni maksimum veludan katta bo'lsa bir ls nol endi defesl bir maksimum hozirgacha bo'lganlarni maksimumi demak bu chap qanotini ho chap qanotida nechta bo'lsa o'shani qo'shamiz va endi o'ng qanotidagini ham qo'shib qo'yamiz va retun res Şuna bu count kere hebo meyde. Demek return. Aa, en de şuna karasak. Hmm. Ana şunu or ne ki? Direkt bu yörge ham kucu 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 Yani Allah'a helper class kımasına. Demek maximum value'nı bana bir yörden kurvasa gönüle. Yani maximum ne içi geçe mümkün. Yani bana bir yörde constraints. Each not, value between demek 10 üstü 4. va uni usti plus demak boshida maksimum vau eng kichik bo'lishi kerak shuning uchun demak mana o'ni usti minus to'rtinchigacha tenglashtirib qo'yishimiz mumkin yoki intini minus chegarasigacha demak max value agar bu default holatda biz nimani berib qo'yamiz aytaylik int mi ham berib qo'ysak bo'ladi hop mana bu klasslarimiz endi bu yoqqa qaytaribosa ham bo'ladi hop hammasini bittalashtirib ham bo'ladi aslida qanday qilib op demak mana shu narsamizni Bir yes, bu yoqqa ol olib bu yerda o'zi yasasak ham bo'ladi ya'ni good not good not shunda bizda demak mana bu helper kerak bo'lmaydi demak retun count emas bu yerda nol deyishimiz mumkin hop bu ishlaydi endi buni ham qisqartirishimiz mumkin agar hop endi bitta qatorga tushirib qo'ysak ham hop faqat o'qilishi juccha qiyinroq bo'lib qoladi keling bir qatorga tushirib ko'ramiz endi chap qanotidagilarni yig'indisini olamiz hop mana bu yerga nal bolsa return chap demak good notes root left demak max value max oh, max value yoki okay. hozirgi rutni valyusi endi xuddi shuni demak o'ng qanotni ham olamiz plus o'ng qanoti va plus hozirgi demak hozir turgan rutum maksимелidan katta bo'lsa uni ham olib qo'yamiz buni ham olamiz plus demak mana bu ortiqcha va endi bu yerda Dedik mana bunu ham demek. Allah'a da bitti ki. Ama dedi. Nal bulsa. Return go. Ötke zorsak olaydı. Bunu ham. Bir de otta şeyimiz. Dedik. Not nal bolsa Return. Şimdi bu yörgen demek. Else. Dönü. ancha tushunarsiz bo'lib ketdiyu lekin qisqa bo'ldi buni umumiy holatda bir qator kod desak ham bo'ladi ilamiz va buni bu yerga joylaymizran qilib ko'ramiz hop lekin proyektda bunaqa kod yozishni işte maslahat bermayman chunki bu qisqa bo'lgani bilan lekin keyinchalik buni kechab qilib olish ya'ni eslab buni shunaqa ekanda deb aniqlab olish nisbatan qiyinlashib ketadi shuning uchun iloji boricha yaxshi variablelardan foydalangan holatda yozsa yaxshi bo'ladi lekin aytaylik biror bir tesshug'ullanayotganingizda qisqaroq tezroq ishlaydigan kod yozgan yaxshiroq hop shu bilan demak bugungi videomiz oxiriga yetib keldi sizlar bilan yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar